Bektemir Botir. Ikkinchi qism. Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun men sizlarga Bektemir Botir ertagining ikkinchi qismini so'zlab bermoqchiman. Xullas, kampirning uyida qolgan Bektemir Botir Misrga kelish sababini aytib, Oqbilak malikaga yetishish uchun undan maslahat so'rabdi. Ha, shunday degin bolam. Shavkat podshoh bir oyga shikorga jo'nagan. O'rniga Oqbilakni qo'yib ketgan. Agar sen unga oshiq-u shaydo bo'lsang, ixlos bilan harakat qilsang, unga yetasan. Oqbilak har juma kuni kanizaklari bilan Iram bog'iga sayru tomoshaga chiqadi. Sen bir attor bo'lib, ketdi deb bog'ini darvozasidan o'tasan. Oqbilak qiz bola emasmi? Narsalaringa ko'ngli moyil bo'lib chiqadi. Shunda ko'rasan, arzi dodingni aytasan. Endi sen bozorga chiqib, attorlik mollardan sotib olib kelgin. Men bir folbin bo'lib, Oqbilakka fol ochib, ko'nglini senga moyil qilib kelaman. Bektemir Botir xurjunini yelkasiga ilib, bozor tomon ketibdi. Zargarlik do'koniga borib, bir zargar bilan so'zlashibdi. Menga malikalar taqadigan isirg'a, uzuk, bilaguzuk, tillagajak, tilla tumor, tilla taroq yasab bering. Mana sizga tilla va kumushlar. Shunday deb Bektemir xurjinidagi tilla kumushlardan unga olib beribdi. Zargar darhol ishga kirishibdi. Bektemir Botir attorlik do'koniga borib, qizlar chaynaydigan oq saqich, qora saqich, gilvata, qizlar badaniga sepadigan atir, upa ilik, mushki ambarlarni sotib olibdi. Zargarga buyurgan buyumlari tayyor bo'lgach, ularni ham olibdi. Bozordan esa o'ziga kettichilarga munosib keladigan ust boshlarni sotib olib, kampirning uyiga qaytib boribdi. Kampir esa bu vaqt orasida boshiga chodirini yopinib, Oqbilak oyimning o'rdasi eshigiga borib turgan ekan. Oqbilak xon kanizaklari bilan birga hammomdan qaytayotib, o'rda eshigining oldida bir kampir turganini ko'rib, qizlardan biriga aytibdi. Borib, kampirdan so'rachi, nima ish bilan keldi ekan? Ha, ona, bu yerda nima qilib turibsiz? Aylanay qizim, men folbin bo'laman. Malikaga bir fol ochib qo'yay deb kelgan edim. Malikam, kampir folbin ekan. Malikaga fol ochgani keldim deyapti. Unday bo'lsa, o'rdaga olib kiringlar. Kampirni qizlar o'rdaga boshlab kirishibdi. Qani ona, bir fol ochingchi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qani malikam, menga o'ng qo'lingizni beringchi. Aylanay oppoq qo'zim, baxtingdan ochaymi, toleingdan ochaymi? Baxtingdan ochsam, baxting ulug'. Toleingdan ochsam, toleing qutlug'. Ammo yuragingda darding bor. Tabing xira. Xafa bo'lma bolam. Ko'pi bilan bir hafta ichida yorug'likka chiqasan. Senga ko'p yigitlar oshiq ekan, ammo bir g'anim bor ekan. Seni o'z tenging bilan qovushtirishga u g'anim doim to'sqinlik qilar ekan. U g'anim otangmi, onangmi, yo biror qarindoshingmi, buni folim aytmayapti. Ammo senga bir vafodor shahzoda yigit oshiq bo'libdi.
Folimning aytishiga qaraganda, o'sha yigit senga bir savdogar yigit bo'lib kelib uchraydi. Umringni o'tkazma. Kim vafodorlik ko'rsatsa, undan qolma. Amin. Allohu akbar. Gap shundaki, Oqbilakxon voyaga yetgan, ko'ngli yor istar edi. Ammo otasi uni hech kimga uzatmas, qizimning tengi emas deb kelgan sovchilarni qaytaraverar ekan. Oqbilakxon kampir meni ko'nglimdagini topdi deb bir hovuch tilla beribdi. Oradan 3 kun o'tib juma kuni kelgach kampir Bektemir Botirga shunday debdi. Bugun Oqbilak oyim Eram bog'iga sayr tomoshaga chiqadi. Sen ham albatta borgin. Bektemir Botir kiyimlarini almashtirib kiyib, attor nusxasiga kiribdi. Xurjunini yelkasiga solib, Eram bog'iga yetib borib qarasa, shunday katta bog' ekanki, nariga cheti ko'rinmas ekan. Bog'dagi anvoyi gullarning isi esa hamma yoqqa anqib turgan ekan. Bektemir Botir bog'ning atrofida aylanib yurib, ovozining boricha attor qo'shig'ini aytaveribdi. Attorman u attorman, tillo taroq menda bor, shamshod taroq menda bor, keling qizlar, oling qizlar, o'sma toshlar menda bor. Sotaman u ketaman, murodimga yetaman. Keling qizlar, oling qizlar, o'sma toshlar menda bor. Sotaman u ketaman, murodimga yetaman. Bu tovush Oqbilak oyimning quloqiga moydek yoqib tushibdi. Qizlar, borib qaranglar. Ko'chada birov bir narsa deb chaqirib yuribdi. Kim ekan, bilib kelinglar. Qizlar chopqillashib chiqib qarashsa, bir yosh attor yigit. U qizlarni ko'rib, yana ham balandroq baytini aytaveribdi. Oppoq oppoq oy qizchalar, belixcha nozikchalar. Oqbilak xonday yorim bor, yorga loyiq mollarim bor. Mushki anbar xushbo'y yatir, tilla uzuk taroqchalar, tilla ko'zgu baldoqchalar, rupaylik tumorchalar. Keling ko'ring, menda boru menda bor, keling ko'ring, menda boru menda bor. Qizlar attorning atrofini o'rab olib, narsalarini ko'ra ketishibdi. Bittasi chopqillab borib Oqbilak oyimga attorning gaplarini aytib, "Yuring opa, attorning mollarini ko'ring, yoqtirganingizni oling," deb qistabdi. Oqbilakxon oyim badallari muloyim gulzorlar orasidan bitta-bitta qadam tashlab bog'ning eshigi yoniga kelib attordan so'rabdi. "Attor yigit, nimalaringiz bor?" Attor boyagi gaplarini takrorlab, narsalarini yerga yozibdi. Bir juft tilla bilaguzuk, bir juft oltin isirg'a, tilla tumorcha, tilla uzukni olib, Oqbilakxonga debdi. "Malikam, mana bu mollarni sizga atab olib kelganman. Oling." Oqbilak oyim munday qarasa, attor qaddi-qomati kelishgan, so'zlari o'ynoqi, istarasi issiq, juda jonon bir yigit ekan. Qo'lidagi narsalarini olish uchun qo'l uzatibdi. Shunda shabada esib, yuzidagi niqobini ko'targan ekan, Bektemir Botir uning 14 kunlik to'lgan oyday yuzini ko'rib, "Oh!" deb yiqilibdi. Qizlar bu holatni ko'rib chuvillashib qolishibdi. Malika esa xayolan o'ylabdi.
tunu kungi folbin kampir aytgan vafodor yor shu bo'lsa kerak. Shunday deb xayoldan o'tkazibdi-da, qizlarga Bektemir Botirni ko'tartirib, Eram bog'iga olib kirishni buyuribdi. Qizlar yigitni boqqa olib kirib, gullar orasiga tilla so'riga yotqizib, yuziga suv sepishibdi. Attor xushiga kelib qarasa, oq bilakxon oltin kosada sharbat tutib turgan ekan. Bektemir Botir sharbatni ichib, yorining husnu jamoliga mahliyo bo'lib qolibdi. Ey go'zal yigit, siz qaysi bog'ning gulisiz? Qaysi chamanning bulbulisiz? Bu joylarga qanday adashib kelib qoldingiz? Bektemir Botir o'zining asli zotini, Oqbilak oyimga g'oyibona oshiq bo'lib kelganini izhor qilibdi. Oqbilak oyim, "Kampir aytgan vafodor yorim shu ekan," deb baland ko'shkiga olib chiqib, oldiga nozu ne'mat, qimiz, sharbatlar qo'yib mehmon qilibdi. Ikkisi bir-birini husniga to'yishmay anchagacha shu bog'da qolib ketishibdi. Bir haftadan keyin Bektemir debdi: "Oqbilak xonim, Xudo ikkimizni bir-birimiz uchun yaratgan ekan. Mana topishtirdi. Endi men sizni o'z yurtimga olib ketayin. Falon chamanzorda mening otim bor. Men otimning oldiga borib tayyorlanib turaman. Siz bu yoqdan yetib borasiz." Ikkisi maslahatni bir yerga qo'ygach, Bektemir Botir kampirning oldiga borib, u bilan xayrlashibdi. Qolgan tilla kumushni unga berib, o'zi otining oldiga boribdi. Oqbilak oyim esa sahar chog'ida otini egarlatib, yuganlatib, erkakcha kiyinib, qizlar bilan xayrlashib, yorining ketidan chopib, chamanzorga yetib boribdi. Bektemir Botir bilan Oqbilak oyim dam olmay, uxlamay, 40 kechayu 40 kunduz yo'l yurishibdi. Charchab bir joyga yetganida otdan tushib, chodir tikib, dam olmoqchi bo'lishibdi. Shunda Bektemir Botir Oqbilakka debdi: "Malikam, men uxlasam 40 kechayu 40 kunduzgacha uyg'otmaysiz. Basharta biror hodisa ro'y bersa, tavonimga igna tiqsangiz uyg'onaman." U shunday deb yorining tizzasiga bosh qo'yib uxlab qolibdi. Oradan bir qancha kun o'tibdi. Bir vaqt chodirning yonida sharpa sezilibdi. Oqbilak oyim yuragi taka-puka bo'lib quloq solib tursa, haligi kelgan sharpa baland ovoz bilan shunday debdi: "Hay nomar, qiz o'g'risi, chiq chodirdan. Qani bol tez, chiq." Oqbilak oyim qo'rqib ketibdi. Yorining tovoniga igna sanchishga ko'ngli bo'lmay, o'tirgan joyida yig'lay beribdi. Etagi ko'z yoshi bilan to'libdi. Tashqaridagi kishi esa: "Chaq, chaq! Yaramas!" deb qistayvergach, Oqbilak oyim: "Qani, o'zim chiqayinchi?" deb o'rnidan turgan ekan, etagidagi yoshi Bektemir Botirning yuziga to'kilibdi. Bektemir Botir cho'chib uyg'onib so'rabdi: "Tinchlikmi? Nima bo'ldi?" "Ketimizdan otamning odamlari yetib keldi. Tashqariga chiq deb qistayapti." "Ey malikam, sira g'am yemang. Yakkaning yori Xudo deganlar. O'zim maydonga chiqaman." Yigit shu gapni aytib, yoy yarog'ini taqib, tarlonbozni minib borib qarasa, qizning otasi Shavkat podshoh son-sanoqsiz askar bilan quvib kelibdi. Bektemir Botir maydonga chiqib debdi: "Mana,
men keldim. Birga bir olishamizmi? Yoki otishamizmi? Otishamiz. Bo'lmasa, oldin sizlar otinglar. Keyin men otaman. Podshohning askarlari Bektemir Botirga qarab ota boshlashibdi. Hamma o'qlarini otib bitirishsa ham, birortasini o'qi unga tegmabdi. Navbat endi menga keldi. U dushmanga qarab o'q ota boshlabdi. O'qi hech zoyi ketmay nishonga aniq tegaveribdi. Podshohning hamma askarlari nobud bo'lib bitta o'zi qolibdi. Bir kishining qo'lidan nima ham kelardi? Qaynotani o'ldirish yaxshi ish emas. Har holda ota emasmi? Farzandidan umidini uzmay, bir kun emas, bir kun yarash yo'lini tutar. Yigit shularni o'ylab, podshohni o'ldirmay, chodirini yig'ishtirib, qiz bilan otga minib, yo'lga tushibdi. Ular yo'l yurib, yo'l yursa ham mo'l yurib, bir joyga yetgach, otdan tushib, chodirini qurib, dam olmoqchi bo'lishibdi. Qiz bilan yigit yo'lga tushganda, orqasidan Oqbilakning otasi Shavkat podshoh ham poylab qorama-qora kelayotgan edi. Ularning to'xtaganini ko'rib, otidan tushib, oyoq uchi bilan asta-asta borib chodirga kelibdi. Tirqishdan qarab, xanjarni Bektemir Botirning yuragiga mo'ljallab irg'itibdi-da, orqasiga qarab qochibdi. Xanjar borib Botirning yuragiga sanchilib, bir qancha vaqt o'tgach uning joni uzilibdi. Tol ichindan tanlab olgan toli chavgonimdan ayrildi. Bog' ichidan tanlab olgan toza rayhonimdan ayrildi. Tarlonbo'z ham kelib Bektemir Botirni hidlab, kishnab yig'layveribdi. Ikkisi yig'lab-yig'lab Botirni bir yerga dafn qilishibdi. Ey jonivor, menga ota yurtiga bormoq harom. Endi boshla yorimning shahriga. Yorimning shahriga boray. Yorim o'ynab o'sgan joylariga gul rayhonlar ekib, suv quyib, ostini chopib, yorim yurgan yo'llardan o'sib chiqqan gullardan uzib olib, bag'rimga bossib umrimni o'tkazay. Ot qizni ko'tarib Odilxon podshohning shahriga qarab uchibdi. Bektemir Botir Tarlonbo'zni minib Misr mamlakatiga jo'nab ketgandan keyin uning ota-onalari yuragimning chegasi, qirq o'g'limning sarasi, qachon ko'rinadi qorasi deb ikki ko'zlari uning yo'liga intizor bo'lib o'tirishgan ekan. Podshoh o'g'lim, agar qilichimdan zardob tomsa mening o'lganim degan edi deb bir odamni qilichning yoniga pospon qilib qo'ygan edi. Bir vaqt Botirning qilichidan zardob toma boshlabdi. Bu xabarni podshohga yetkazishibdi. Hamma shunday Botir olamdan o'tdimi, eh attang, yosh ketdi deb xafa bo'lib yig'lab aza tutishibdi. Bir vaqt Tarlonbo'z osmondan uchib kelib o'rdaga tushibdi. Ustida Bektemir Botir yo'q, bir go'zal malika o'tirgan emish. Bektemir Botirning ikki singlisi ko'zlaridan yosh oqib uni so'roq savol qilishibdi. Akam qani? Siz kimsiz? Akangiz keladi. Akang keladi deguncha, akang o'ldi desangchi,
Xumor xumor ko'ziga tuproq to'ldi desang-chi. Qizlar shunday deb yum-yum yig'lashibdi. Shunda Oqbilagoyim dod deb otdan o'zini tashlab, qizlarni bag'riga bosib yig'labdi. Botirning ota-onalari ham, yaqinlari ham dod voy solib yig'lashibdi. Sal o'zlariga kelgach, Odilxon podshoh Oqbilak oyimdan hol ahvol so'rabdi. Oqbilak oyim bo'lib o'tgan ishning hammasini podshohga aytib beribdi. Shunda podshoh debdi: "O'g'lim cho'llarda g'arib mozor bo'lib qolmasin. Borib mayitini olib kelib o'rdamga ko'mdiray." U shu niyat bilan bir qancha odamlari va qizni boshlab Bektemir botirning qabriga boribdi. Shu payt qibla tomondan bir nurli mo'ysafid odam yetib kelib shunday debdi: "Ey birodar, dunyoda kim o'lmaydi? Hamma ham o'ladi. 40 ta o'g'lingdan bittasi o'lsa o'libdi-da. Bir kam 40 bor-ku axir. Shularga shukr qilsang-chi axir." "Ey oqsoqol, siz nima bilasiz? Bir kam 40 o'g'lim shu bir o'g'limning tukiga ham arzimaydi. Hammasidan ham shu o'g'limga quvonar edim." Haligi mo'ysafid chol sehrgar ekan. Shu zamon ikki qo'lini ochib qiblaga qarab: "Xudo murodingga yetkazsin" deb fotiha o'qigan ekan, bir zum o'tmay Bektemir botir ko'zini ochib kerishib o'rnidan turibdi. "Men uzoq qolib qolibmanmi?" O'g'lini sog' omon ko'rgan podshoh o'zida yo'q sevinibdi. Oqbilak oyim ham bu sir sinoatdan hayron bo'lib, Bektemirni hayotga qaytganidan xursand bo'lib ko'ziga yosh olibdi. Ular eson omon yurtlariga qaytib kelibdilar. Odilxon podshoh 40 kechayu 40 kunduz to'yu tomosha qilib, Bektemir botir bilan Oqbilak oyimning nikohini nishonlabdi. Shu bilan ular murodu maqsadlariga yetibdilar. Uzoq va baxtli hayot kechiribdilar. Audioertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etildi.